O'rningdan qo'y yag'la. Ayalaring buyuniga ketgan ko'rgani. Asabimga margat qilishma, urib o'ldirib qo'yaman. Bor mollarga qara. Bor tovuqlarga don ber. Ye, cho'ng, sizga kim suv sepdi? Yuring, oyog'ini sindiramiz. Uf, yana choy bilan nonni o'zimi? Har kuni shu ahvol. Ye, ha, siz Ilon Maskning o'g'lisizda, to'g'rimi? Siz великий siz u. Hali sushi, steak, teklar yeysiz. Dada, kalbasa yeyman, kalbasa olib bering. Moni yeng, moni. Mo murabboni yeng, cho'ng. O'zi uchalang yetmaganingda qo'shni ham bitta bolasini tashlab ketdi. Yo, qo'shni bolalaringga yaxshiroq tarbiya bersang bo'lmaydimi? O'riklarni qoqib yuboribdi-yu. Ha, qo'shni o'pkalanma, bo'ldi, o'zim urushib qo'yaman. Sen hayvonlar o'g'irlik qilyapsanlar, ha? Tez tez kir. Hayvon. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Tez tez uni tog'oraga bo'shatish, ayin kelsa kompot qiladi. O, shotini miqi qochib qolibdi-yu. Bor, bolg'ani olib kel. Hozir, dada. Qani? Nima yo'q? Ey? Sardor! Hozir, hozir. Shunaqa payt yo'q bo'lib qoladi o'zi. Mo nima? Mo nima? Ha, qo'ydi qo'ltig'i. Yo'r mayoqqa. Mayoqqa yo'r. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mana sadoldan qo'rqasan. Aka. Tog'a o'g'li yeb qo'ydi. Farosati yo'q. Hayvon meni sharmanda qilib, mayoqqa yo'r, mayoqqa sharmanda qilmay yo'l yur. Yo'llaringga boshim egay. Dada, dami ham qo'yib yuboribdi. Damkirab top chiqaymi? Ha, qo'yag'iga o'xshamasdan damla. Ko'z tegmasin, sizda 5, uyga kiravering toychog'im. Sizda ichida 2 bor ekanda, xontaga kiring. Nega, dada? Xontaga qamab uraman hozir. Usta, mana bu taraflarni rastvor qilish kerak, shuvoqlar qilish kerak. Ya, dada. Ko'tingni art. Dadam sigaretimi? Вот это поворот! Dadam sal narsaga urishaveradi, uraveradi. E, dadang bilan erkin gaplash, og'ayni do'st bo'lib olgin, dada bilan shunday gaplash kerak. Hey, oshna nima gap? Вот это поворот! Bo'pti, men oshga kirib chiqay. Oyi, oyi! Ha! Esimdan chiqib qoldi. Ha, veligim qayerda? Mana, cho'ntagimda. Oyi, nima qilyapsiz? Ha, o'ynayapman. O'ynab o'tiribman. Buni qayerga qo'yay? Ha, qayerga qo'yarding? Ha, boshimga qo'yasan-da. Ha, ke boshimga qo'y. Ha, o'rtoq. Ha, yaxshi, yaxshi. Mana. Voy, bolalarni shunaqa qilibdimi? Ha? Hozir to'xtab turgin-da. Ha, men senga dadangni chaqir dedim. Ha, boshingni yegur. Pashshalarni 2 soatdan beri haydayman, ha? O'lsin. Voy, eshigingni yop. Ha, o'rtoqlaring bilan kelganmisan? Kechqurun gaplashamiz. Abid bo'lib qopti bolalarim. Sizlarni ham oila qidirib yurgandir, a? Ya, oyim indamaydilar. Dadam kechroq kel deganlar. Sen ketsang kerak, seni to'shni qidirishyapti. Yo, men yotib qoladigan bo'lib kelganman. Oyi, sizga bitta yaxshilik qilaymi? E, qo'y, seni yaxshiliging ham kerak emas. Qo'y, tinch o'tiraylik. Kel, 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 g'anadaydi yorim. Ha? Voy, mana devorga kim chizdi? Bilmadim. Voy, kim chizgan bo'lsa ham juda ham chiroyli chiqibdi-da. Men chizdim. Men seni ko'ryapman. Hamdam! Voy, mazam bo'lmay ketyapti. Yo'q. Nazira, mazam bo'lmayapti. Bilasiz, bolalarim hammasi o'g'il bola. Uyda ish ko'payib ketdi-da. Qarashib yubora olmaysizmi? Opa, men Dubaydaman u. Ha? Yoqmadimi? 3 ta o'g'il tuqqandan ko'ra bitta qiz tuqqanimda hamma ishlarimni qilib berardi, mehribon bo'lardi. Yo, biz ham qilaveramiz o'sha ish, ha? Voy. Yarashibdi. Endi ishingizni topibsiz. qilyapsiz? Ishlama, o'zizchi? Menmi? Mashinamni yuvyapman. Tog'oradami? O'g'lim magazinga chiqib kelgan, non, порошок, бумага olib kelgan. Voy, voy, mazam bo'lmayapti. Manavi olib keldim. Qatiq, ruchka, bodring. Nima? Oyi, pichoq qatta. Voy, o'li, nimaga? Ovqat qilmoqchiman. A, o'sha oshxonada turibdi-yu. Topolmadim, hech qayerda yo'q. Sen shunaqa topolmaysan-da, men hozir o'zim borib topib beraman hozir. Shuni ham topolmaysan-da, mana turibdi-yu. Yaxshimisiz, oyi? Menga bermay o'yning. Ikkalangga ham yo'q. Voy, charchadim. Nima qilib charchadilaring? Hech narsa qilmabsanlar. Men bu ishlarni 10 minutda oydinda oyog'im qilib tashirdim. Ha, biz hech nima ish qilmadik. Hammasini Nazira qilib ketdi. Nazira, Nazira, Nazira. Tez tez yur. Agar hamma kiyim olgani avgust oxirida kelsa, biz nega endi keldik? E, jim tur. Unda hamma olgani uchun qimmat bo'lgan. Hozir sezon emas. Yur ketdik. Yana ozgina yursam qish bo'ladi, ko'ylak olish ham kerak bo'lmaydi. Menga qara, ko'rgan narsangga yopishavermagin. O'zim bilib-bilib olib beraman. Aya yarashdi. Muncha kichkina torligini qara, ya tirtaymay o'lsin, yecha. O, mana rosa yarashdi. Bo'ldimi opa, shuni beraveraymi? To'xtang, yana ham kattarog'i yo'qmi? Aya. Ay, kichik kiyasan-da. Размер i nechi edi? Aya, hammani ortda uyaltirmang. Voy, bu yoqqa ke. Aya, shu yoqdi. Voy, shu yoqdimi? Bo'ldi, olib beraman. Nechi pul ekan uni? 100 ming so'm xola. Muncha qimmat. Naryoqda 30 ming so'm, xuddi shunaqasi. Unaqa emas, boshqacha. Voy, sen bu yerga indamay yurmasang, olib beraman. Aya, chalqadim, ayron olib bering. Yosh bolaga ayronni kim qo'yibdi? Biz ham ariq suvidan ichib katta bo'lganmiz. Mana kiram. Ichib ol. Voy, aya, patinka olaman. Qo'y, uyda akaniki bor. Как раз kichkina bo'lib qolgan. O'shani kiyasan. Qani yur, oldimga tush. Ne to'xtab olding? Yur. Qorning to'ydimi? Ha. Bo'ldi, kel. E, to'xtab tur. Aya. Ay, qo'lim og'rib ketdi. Xola, arava kerak emas Yo'q, tegmang, tegmang. Yukimiz yengil. Ket tur. Yo'llaringga boshim egay. Bo'pti oyi, men ketdim. Bo'pti, bolam, yaxshi bor. Oyi, men ham boraman. E, yosh bola ko'chada nima qilasan? Mani mingta ishim bor. Bolam bugun yakshanba, bitta o'zi uyda zerikadi. Ukangni billa olib ketgan. E, hech qayerga bormaydi. Likillamasdan normalniy yur. Nechi pul aka? Общий 200 ming bo'ldi sizdan. 200 ming shumi? E, insofinglar bormi? A, o'yinchoq bilan 200 mingda aka. Man qara, xullas hozir uylanadigan qizim bilan ko'rishaman. Hech kim bilmasin, xo'p? O'g'il bolasan, sir saqlash bilasan, to'g'rimi? Xo'p. Yo'q, oyi, u qiz bilan просто tanishman. Xavotir olmang, uylanmayman. Nima, ukangiz uchrashuvga olib keldingiz? Bemalol gaplashib ham bo'lmayapti. Nima qilay, uyda hech kim yo'q edi, shunga olib keldim. Мороженое yeysizmi? Qarang, akam sizga mohiy haqida aytganmi? Yo'q. Qanaqa mohiy? Guli. E? Man nima qildim? Iflos ekansiz, xiyonatkor. Beri erimasa yeb olaylik. He, kompyuter ham o'ynolmadik. Ha. E, ukang kelyapti. Aka, nima qilyapsiz? Sigaret chekyapman. Dadamga telefon qilib ayt. Aka, siz o'ylaganchalik chaqimchi emasman. Xohlagancha chakoring. Shunchaki sizni sog'ligingizni o'ylayman-da. Voy, козёл.